Do'stlar, agar qurilish boshlayotgan bo'lsangiz, boshlab qo'ygan bo'lsangiz yoki reja qilayotgan bo'lsangiz, shunaqa yumaloq yog'ochlar kerak bo'lsa, narx-navosi tushgan ekan. Hozir mana shu ko'k teredan archilgan yog'ochlarni narx-navosi bilan tanishtirib chiqamiz. Videorolikni oxirigacha tomosha qilinglar. Sababi videomizda ko'k teredan tilingan taxtalar, chorqira taxtalar, bruslar ko'ryapsiz. Undan tashqari mana bu yerda xari bor. Xari kattagina. Razmerlari va narx-navosi bilan tanishtiramiz. Rekalar sizlarni kutyapti. Videorolik ancha foydali bo'ladi. Sababi garbil qidirganlarga garbillar yetarli miqdorda bu yerda. Ko'ryapsiz, chotkilab, chiroylab terib qo'yilgan. Vassaliklarchi, vassaliklar, ko'pligini qaranglar, tomga bosaverasiz. Chorni deyishadi Andijonda. Vassaliklar qilayotibdi. Demak, videorolik haqiqatdan juda ham foydali hamda zo'r bo'ladi. Men esa adres bilan tanishtiraman. Adres Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahri. Videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizlarga malol kelmasa, qiyin bo'lmasa, videorolikni qo'llab-quvvatlash maqsadida bittadan like butonini bosib qo'yinglar. Men esa videorolikni boshladim. Ibrohim aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalom Rustamjon, kelinglar aka. Sherif Zo'rman aka, charchamasdan rahmatki Xudoga shukr. Aka, narx-navolar qanaqa bo'lyapti? Narx-navolar Xudo xolasa o'tgan safargidan ko'ra yana ham tushgan xudo. Oh, narx-navolar tushgan ekan do'stlar. Mazza qilib sotib olasiz ko'k terini yumaloq yog'ochlardan. Demak, mana shundan boshlaymiz, ketaveramiz, keyin taxtalarni ko'rib chiqamiz, a? Xudo xolasa. Bo'lmasam boshladik. Xo'p, uzuni 5 metrli to'sinamiz Rustamjon. 5 metrli to'sin. Diametri 3 qarichlik. 3 qarichlik. Holati 2.5 qarich ichida ingichkasi bor. 2.5 qarichdan ortiqroq ustiga yoqmaydigani bo'lsa qoladi. Bir donasi 150 ming so'm. 150 ming so'm ekan do'stlar. 5 metrli diametrini mana ko'rdingiz. Ichida 21 ta bormi? Bu 21 dona, bu 28 ta. 28 ta. 28 ta. Mana shu yerda mana 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta. 6 ta, 7 pachkamiz bor. Hamma pachkamiz mana shu 150 ming so'mdan. 150 ming. 3 qarichdan ortig'i ham bor, 3 qarichligi ham bor. Mana shu 3 qarichdan ortiq. Mana shu 3 qarichdan ortiq Rustamjon. Mana. Endi obichni hammasini bir xil narx chiqaryapman. Kelsam, sohibdo xolasa, har doim ko'rib turib, bu pachkani berasan, bu pachkani berasan desa, o'sha pachkani beramiz. Ichidan yoqmaydigani bo'lsa, menga qolaveradi, xudo xolasa. Gap yo'q. Endi biz necha metrlini ko'ramiz? Xo'p. Endi 6 metrlikni ko'ramiz Rustamjon. 6 metrli. Oh, kattagina. Uzun. 6 metrligimiz ham shuni obichni 3 metr 3 qarichli. Diametrini 3 qarichli. 3 qarichdan oshiq mana. 2 pachka bor mana 36 ta, 28 ta. Buni bir donasi 180 ming so'mdan. 180 ming so'm ekan, diametrini ko'rdingiz, uzunligi 6 metrlik ko'k terini yumaloq. To'sin bu. Xudo xolasa. Zo'r, aka. Endi mana bu necha metrli bu? Endi 4.5 metrli. 4.5 metrli. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta, o'nta, 11 pachka bor. Rustamjon. 11 pachka bor. Mana holati. Mana Rustamjon. Holati 3 qarichga kam, 2.5 qarichdan ortiq. 3 qarichga kam, 2.5 qarichdan ortiq. Buni pachkasi bir donasi 4.5 metrli 110 ming so'mdan. 4.5 metrli bir donasi 110 ming so'mdan. Aka qarang, dastavka xizmatlari qanaqa? Dastavkamiz bor, xudo xolasa dastavkamizga ichiga kiradigan narsa olib kirib taklatib beramiz. 10 million so'm summaga dastavka mana Rustamjon. 10 million so'mdan past 1 million yo 2 million narsa oladigan bo'lsa, misol 200 ming yo 400 ming so'm yo'l kira bo'ladigan bo'lsa, 200 ming so'mdan 200 ming mana 50-50. 50-50 qilib, xudo xolasa 10 milliondan past summaga 50-50 qilib dastavkani qilib berasiz. 10 million so'm bo'lib uyga taklab ham berasiz. Olib kirib taklatib, xudo xolasa chiroyli qilib, agar zakotovka qilyapmiz deydigan bo'lsa, olib kirib taklatib chiroyli qilib qilib beramiz. Zo'r. Agar 10 million so'mlik tovar olsangiz, tikinga uyingizga taxlab berishadi. Keyin sotuvda turgan vodiy bo'ladimi bu yoki butun vodiy bo'ladi? Vodiy bo'ladi. Sotuvda turgan terilari bo'ladigan bo'lsa, kimdir teriy sotmoqchi bo'lsa, sotmoqchi bo'lsa, sotuvda turgan 20 millionlikmi, 30 million savdo bo'layotgan teriy bo'ladigan bo'lsa, chaqirsa, xudo xolasa o'rtada odam aralashtirmasdan ishlarini xudo xolasa bitkizib kesib kelamiz inshaalloh, xudo xolasa Rustamjon. 4 metrlarimizga keldi endi. 4 metrli. Xo'p, bitta, ikkita, uchta,
to'rtta, beshta, olti pachka. Olti pachka. Diametr uzuni 4 metrli diametri. Xo'sh. Diametri mana. Diametri 2,5 qarichli. 2,5 qarichli. 2,5 qarichli. Diametri bu ham xuddi o'shunaqa holat. Yoqmagani qoladi, yoqmagani qoladi. Bir donasi 80 ming so'mdan. Bir donasi 80 ming so'm 4 metrli. 4 metrli, xudo xolasa. Do'stlar, aytaman, aka halol inson. Aytilgan siz tarafdan zakaz qilingan yog'ochni jo'nataqlar, ichiga unaqa narsalarni aralashtirib olmanglar. Gap yo'q lekin. Iloji bo'lsa bitta vakil kelsa, o'sha usta kelsa, ustani ko'yiniga qarab chiroyli narsa qilib berishga harakat qilaman, xudo xolasa. Usta bilan kelsangiz, maza qilib, teriyalardan olib ketasiz. Xudo xolasa. Xo'p, endi qaysi qaysi qolyapti? 5 metrlarimiz ko'rsin. 5 metrlar qolyapti. Ketdik, bo'lmasam biz 5 metrlarni ko'rganam. Azizlar, endi biz hozir mana bu yerda 5 metrli yog'ochlarni ko'ramiz. Yana 5 metrli to'sinlarimiz. To'sinlar mana. Ajab, bitta, ikkita, uchta pachka bor, ustam. Bu ham abishni o'shunaqa 3 qarichli. Abishni o'shunaqa 3 qarichli. 3 qarichdan boshmaldan bosib turibdi bu. Mana bu ham misol 3 qarichli. Bu ham boshmaldan bosib turibdi. Bularning narxi mana shu 3ta pachka. 3ta pachka 140 ming so'mdan. Donasi 140. Bir donasi 140 ming so'mdan. Bu ham o'sha gap 10 taga 2ta ichida bo'ladi. Endi kim nasib qilsa 140 minglik deb olib ketadi. Bir ertaroq kelib, agar misol kelib 140 minglik qattasi, misol tugab qolsa, nariga 150 ming so'mlikda olib nima qilishaveradi, xudo xolasa. Demak, 5 metrligi? 5 metrli to'sin 140 mingdan 150 ming so'mgacha. 150 ming so'mgacha ekan. Xo'p, endi bu 4,5 metrli. 4,5 metrli. Bu ham o'rta shunaqali. Holat 2,5 qarich. 2,5 qarich. Nari 110 ming so'mdimi? Nari to'sindi. Bulari 100 ming so'mlik xonasi. 100 ming so'mdan ekan. 100 ming so'mlik xonasi, xudo xolasa. 4,5 metr. Endi mana 4 metrligimiz. 4 metrligimiz osha 2 pachka bor. Bu ham osha 2 qarichdan, 2 qarichdan ortiq. 2 qarichdan ortiq. Bir donasi 80 ming so'm. 80 ming so'mda. Do'stlar, agar qurilish boshlayotgan bo'lsangiz, rejangizda bo'lsa, tavsiya qilaman, sotib olavering. Bular 4 metrli, 4 metrli. 4 metrli laga, hali sarro-parro bir narsaga ishlatishadi. Bir donasi 35 ming so'mdan. 35 ming so'mdan. 35 ming so'mdan. 4 metrli uzuni. 4 metrli ekan. Xo'p, 3 metrli to'sinimizga keldi, Rustamjon. Mana 3 metrli to'sinimiz, holatlari mana shu. Qarishga keladigan bo'lsa, qarishi ham mana shu 3 qarishga kam. 2,5 qarishdan ortiq. Bir donasi 55 ming so'mdan. 55 ming so'mdan ekan. 55 ming so'mdan. Endi bu 4 metrli. 4 metrli. Kim strapilga ham ishlatishyapti buni. Yana ishlat. O'zimizga o'xshagan qo'l yuvib qodamlar kelsa, strapilga ham beraver deyshat, bo'laveradi. 25 ming so'mdan bu. 25 ming so'mdan. 4 metrligi. Xo'p, 5 metrligi 35 ming so'mdan. 5 metrligi 35 ming so'mdan. Keyin mana 5 metrli bu sarropimiz bor. 5 metrli sarropimiz bor. Buni bir donasi 50 ming so'm. 5 metrli sarrop. Keyin 6 metrli. Bu ham podbor hammasi birinchi bo'y. Bir akamizga zakazga kesganmiz. 180 ming so'mdan deb aytgan. Birinchi bo'y qilib ber deyishganida bizga 180 ming so'mdan. 180 ming so'mdan. Bu ham mana abishni 3 qarichli. Tanlangan bular. Yo'q. Misol zakotopka qilyapman, uka menga ana shu narsadan 10 bitta qilib yig'ib bergin degan mana shu narsani xudo xolasa olib ketishadi. Mana mana shu holati. Mana shuni ko'rayotgan bo'lsalar ham mumkin. Mashina ham 180 ming so'mdan qilib berganman. 180 ming so'mdan xudo xolasa kelib olib ketishadi. Ukalari keladi xudo xolasa. Bularchi bular. Bular endi sarroq naryada pachka terilganlarni ko'riladi. O'shalar. 5 metrli, 5 metrli sarroq, 6 metrli sarroq. Ketdik. Xo'sh, aka, bu? Bu ham 3 metrli, o'sha abishni to'sinlarimizdan, Rustamjon. Rustamjon, mana. Bu ham 55, zo'r to'sin, xullas 3 metrli, 55 ming so'm, xudo xohlasa. 55 ming so'm. 55 ming so'm. Donasi. Bir donasi. Endi mana 5 metrli strapilalarimiz. 5 metrli strapilalarimiz. Bu donasi 35 ming so'mdan. 35 ming so'm. Nech metr dedingiz? Uzuni 5 metr bo'yi. 5 metr. Bo'yi 5 metrli, mana misol. Ko'ringda Rustamjon, misol miq qoqsa bo'laveradi. 3-3 ga metr bor beringda. Hali olib borib 4 metrli narsaga aralab bormaydi. Baquvvat narsa. Mana 6 metrli strapilamiz. 6 metrli. Mana 6 metrli strapilar. Bitta, ikkita, uchta pachka. 3ta pachka.
Bir donasi 6 metrli strapilani bir donasi 50 ming so'm. 50 ming so'm. 50 ming so'm bir donasi. Endiki mana 6 metrli sarrobimiz. 6 metrli sarrobimiz. Mana shu holat. Ko'ring mana uchini ham yaqin qilib ko'rsatinglar Rustamjon. Ko'rinyapti mana. Qanchadan donasi? Donasi 80 ming so'mdan. 80 ming so'm donaga. 80 ming so'mdan. 80 ming so'm. Bu 5 metrli sarroblarimiz. 5 metrli sarroblarimiz abishni 50 ming so'mdan. 52 ming so'm. 6 metrli 80 ming so'm, 5 metrligi 50 ming so'm. Xo'p, 4 metrli lagalarimizga keldi. Rustamjon. Holati mana mana shuna holat. Xudo xolasa buni bir donasini xo'p 35 ming so'mdan qilib beraman. 35 ming so'mdan bo'lib ketdi. Do'stlar, hozir biz endi taxtalarni ko'ramiz. Taxtalarni ko'rishdan oldin mana vassaliklardan ko'rib o'taramiz. Ha, vassalni ham ko'rib ko'rsatib. Mana bu yerda vassaliklar. Qarang, bu yerda qancha postlovlar. Vassamizga keldi. Vassamizni holati eniga eng kichkinasi 8 bo'ladi. Xo'sh, 8 bo'ladi. 8 dan holati mana shunday holatgacha 15 donadan terilgan, bir qatoriga 15 donadan terilgan, 1 kvadrati 12 ming so'mdan. 1 kvadrati 12 ming. 1 kvadrati 12 ming. Kvadratga sotiladi? Kvadratga sotiladi. Xudo xolasa kvadratni bemalol. Bular ham shunaqa chiqadi. Hammasi bitta, hammasi bir xil narxda. Hammasi bir xil narxda, bir xil vassaliklar. Vassa deyshada buni. Endi bizda vassa deydi. Anjonda chorni deyishar ekan. Hamma joyda endi har xil o'zining nomi bor ekan nimani. Keyin bu garbilimiz. Garbil. Garbil taxtalar. Shlopka bo'ladi. Tevasida 4 metrli qilib ustini ko'rsatinglar Rustamjon. Ikkita pachkani mana. 1 metrga 4 metrli bo'ladi. Hammasi bir misol nima bo'lmaydi Rustamjon bu. Uzun bo'lmaydi. Xo'sh. 1 kvadratda 17 ming so'm. 17 ming so'm 1 metr kvadrat. 1 metr kvadrat. Endi nariyada bor, 15 millik ham bor, uni ham ko'rsatamiz. Mana bularchi. Nari 15 millik vassani ko'rsataylik-da. Bular qanaqa? Rustamjon, bu vassamiz 15 millik vassa. Mana bitta, ikkita, uchta, to'rt pachka bor, Rustamjon. To'rt pachka. Bu ham o'shnaqa holat. Ichida ulag'i bor, hammasi bir xilda 4 metrli bo'lmaydi. Buni kvadrati 15 ming so'm. Endi 15 mingdan deyishimiz sababi bu eskiroq. Eskiroq bo'lganini hisob, u yangiligini hisobga 17 ming so'm bu eski. Aslida ikkovini ham ishlatsa bo'lar edi. Ikkovi ham bir xil vassa bo'ladi. Bir xil vassalik. Xo'p, endi rekalar bo'yatgancha. Bu garbil, chorniga tashlanadi, to'sindan keyin tashlanadi. Keyin rekalarimizga keldi. Rekalarni ham gapiraman. Keyin mana chorni rekamiz bor. Chorni rekadan ketaylik-da mana. Mana bag'i 2 dan oshiq, bag'i 4 bo'ladi. 2 ga 4 ko'k terayni reka. 2 ga 4 1 dona 1 metri 1200 so'm. 1 metri 1200 so'm. 1200 so'm. Endi mana 4 ga 4 bor, 4 ga. Apalavkaga hali nimalarga hali aralab qoqqan nima? Bir narsalar qo'qishadi. 1 metri 2000 so'mdan. 1 metri 2000 so'm. 1 metri 2000 so'mdan. Keyin 4 ga 4 rekalarimiz, masalan 2 metr, 2,5 metr, 3 metr, 4 metrgacha. 1 metri 3,5 ming so'm. 3,5 ming so'm. Endi buni 4 ga 4 bor Rustamjon. Ya 4 ga 4,5 bor. 4 ga 4,5. Xo'sh. 2,5 metr, 3 metr, 4,5 metrgacha. Metri 1 metri 4 ming so'm buni. 4 ming so'm. 4 ming so'm. Xo'p, endi mana bu xarilarimizga keldi mana. Xari. Xarini ko'ramiz. Xarilarimiz 14 ga 14. 14 ga 14. 14 ga 14. Kvadrat bo'ladi. 14 ga 14, uzuni 4 metrli, 1 metri 50 ming so'mdan. 1 metri 50 ming so'm. 1 metri 50 ming so'm. Keyin 5 metrli mana abrizni strapilalarimiz. Buni chorqirasini ajratganim yo'q, mana bu ham chorqira ko'ring. Yaqindan ko'rish nima qiling. Mana bu ham mana holati mana. Holati. Nech metrli dedingiz? Xullas bu 5 metrli. 5 metrli. 5 metrli 60 ming so'mdan. 60 ming so'mdan. Bir donasi? Bir donasi 5 metrli 60 ming so'mdan. Keyin mana 4 metrligi. 4 metrli. 4 metrli yani. Razmerlari qanaqa hali? Nechiga necha deyshadi? 4 ga 12 bu. 4 ga 12. Endi qolishi 38 ga 11 va 8 qoladi. Mana holati mana garbilarni ko'ringda mana. Holati mana mana shunaqa holat bo'ladi. Buni bir donasi
Burada onası 40 min so'm. 40 min so'm. Endi mana bu. Keyin mana to'r qirra bo'ladi mana. To'r qirra. O'zimizda tilda to'r qirra, chor qirra deyshadi buni. Chor qirra. Birortali g'ubor yo'q bu terakda. Nimasini? Xullas mana g'olani go'shli joyi. Go'shli joyi. Buni endi kimlar lagiga ishlatyapti? Lagiga ham olishyapti buni. Go'shli joyi qancha ekan? Xo'p, bu 48 ming so'm. 48 ming so'm ekan. Bir donasi. Bir donasi 48 ming so'm. Keyin mana 3 metrli. 3 metrli 7 ga 13. Bag'i 7, bag'i 13. Bir donasi 45 ming so'mdan bu. 45 ming so'm. Sarrobga ishlatishyapti, kimlardir lagiga ishlatishyapti, kichkina nima to'singa ishlatishyapti. 45 ming so'mdan donasi. Xo'p, ularni ham yetkazib berasizlar, a? 3 metrligimiz bor mana, 4 ga 12. Xo'sh. 4 ga 12. Xo'p. Buni bir donasi, 30 ming so'mdan. 30 ming so'm. Mana bu nima mana bu? Bu 3.5 metrli bo'lsa 3 metrga berib yuboraveradi. Nech pul u? U asl narda 45 ming so'mdan berib yuboraveradi, 3.5 metrli. Zo'r. Xo'p, bularni tanishdik. Tanishgandan keyin mana bu yerda kattakona xari. Bu xarimiz bor, bitta akaga zakazga chiqarganmiz. 21 ga 20 qilib chiqarganman Rustamjon. 21 ga 20. Uzuni 6 metrli. Uzuni 6 metrli, 1 metrini 70 ming so'mdan chiqarib berganman. Rustamjon, endi bu narsani zakazga qarab chiqaramiz. 10-ta 20-ta chiqarib bo'lsa pul baylanib qolyapti. Misol kimdir, misol menga 6 metrlidan 2 ta, yo'qsa 7 metrlidan 1 ta, bitta 5 metrli deyshadigan bo'lsa, zakaz qilsa chiqarib beraman. Zakaz qilsa chiqarib beraman. 70 ming so'mdan 1 metrini chiqarib beraman. Hozirgi razmerda? Hozirgi 21 ga 20, xolasi 20 ga 20 qilib ber deyshadi. Xolasi 18 ga 20 qilib ber. Menga endi 21 ga 20 qilib ber deganlar sababi qurishini hisobiga. Osha 19 ga 19 qoladi. Endi eski usta ekanlar, shunaqa chiqarib ber, zakatovka qilyapman. Endi nimani ko'ramiz, brat? Xudo xolasa brusimizni ko'ramiz endi. Ketdik. Endi mana buni ko'ramiz. Xo'p, 7 ga 13 brus, Rustamjon uzuni 4 metrli, qolgani 608 ga 1208. Xo'p, bir donasi 80 ming so'mdan. 80 ming so'mdan ekan. Bir donasi 80 ming so'mdan. Endi keyin mana bu 5 metrli hali aytdim 60 ming so'm deb. O'shani holati mana quruq xonasi. Ha, quruqda. Quruq xonasi. Xudo xolasa olgan odam mazza qilib qo'qaydigan xonasi. Gap yo'q. Xo'p, davay ko'rsatishni davom etamiz. Nimani ko'rsatamiz endi? Xo'p, 3 metrlarimiz aytdik, 3 metrli brusni aytdik, rekani aytdik, 4 ga 4 di. Shu endi xudo xolasa. Xo'p. Xo'p, endi hozir Ibrohim aka, qarang, bo'lmasam mana shu teraklar, to'sin, strapilla, taxta, ana shularni so'rab sizga telefon qilishadi. Xudo xolasa. TQS ishlaringiz nomeringizni to'ring. Xo'p, 90-395-10-00. И 91-040-31-35. 31-35. Biz ham mana shu yerga yozib qo'yganmiz, do'stlar, telefon qilarasiz, mana shu inson. Xudo xolasa, endi Rustamjon, yana bir taklifim bor obunachilaringizga. Xo'sh. Agar ko'pchilik terak bo'lib, misol mahallani endi misol biz bitta mahallamiz-ku misol aytaylik mahallamizda terak bor qatgadir nimadir qilishmoqchi qabristonga bir narsami ko'pchilikda joyiga-da aytaylik misol 15 millionmi 20 millionmi bo'lib turgan suvda terak bo'ladigan bo'lsa Rustamjon xudo xolasa menga aytsa ash terak edi men olib kelib kesib kelib mana shu yerda endi aytaylik 15 million suvda bo'layotgan terak bo'ladigan bo'lsa qo'limdan kelsa masalan 20 million yo 25 million so'm mana shu yerda sotilayotgan narxida bir sim foydalanmasdan maqsadda sohibgarchiligiga sotib beraman inshaalloh. Gap yo'q. Sotib beraman sohibgarchiligiga. Shu endi mana hali misol men qanaqa qilib tushuntirib beraldim bilmayman kommentariyada o'zi ashuni bir izohlab nima qilsa maqsadim. Demak, hech kimniki bo'lmagan terak, xalqniki, ko'chaniki, mahallaniki. Mahallani terak bo'ladigan bo'lsa, misol sotib bir narsa qilamiz, misol bolalar xiyoboni qilamiz, yo misol hali bir nimadir qilamiz deb ko'pchilik terak bo'lib, misol sotuvga qo'yishi, misol ashunaqa narsa bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa ko'pchilikni xizmatini qilishga xudo xolasa tayyorman. Zo'r. Inshaalloh. Do'stlar, qaranglar. Qaytaraman, nomer shetda turibdi. Okay, mana shu insonlar shunaqa teraklar kerak bo'lsa, taxtalar kerak bo'lsa, telefon qilarasiz. Ko'rsatuv menimcha ancha foydali bo'ldi, lekin ko'rsatuvni mana shu yerda yakunlasamiz. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.